mexanika ko'plar uchun 4-ko'rsga ketyapmiz. Tezlik 40 30 ga ham tushirib ko'ryapmiz. Bunaqa yurish ko'p ko'plar uchun orzu. Ushalmas orzu desa ham bo'ladi. Faqatgina mana shu ko'piltimizdan tashqari. Nimagaki bunga elektronikamiz, gaz o'rnatilganda meta o'rnatganmiz. AEB blok upravleniyasini o'rnatganmiz, boshqaruv blogini. Buni gazoviy forsinkalari ham AEB, A+. Bunga bosimni kontrol qiladigan reduktorimiz ham mana AEB. Faqatgina bu kobultdan tashqari mana shunday sekin yurganda siltalamasdan xuddi avtomat korobkada yurib ketyapti. Mana 4-skorost, taxometrga e'tibor qilasizlar. Bunaqa yurish uchun nima qilish kerak? Birinchidan ustani yaxshisini tanlash kerak, chunki har qanday sifatli zapchast ham yaxshi ustani qo'liga tushmasa, mashinada rezultat bo'lmaydi. Yaxshi ustani topganingizdan keyin yaxshi usta o'zi sizga yaxshi zapchastlarni tavsiya etadi. Xullas, super 36 tezlik 4-skorost.